davlatimiz rahbarining 2023-2026 yillarda uzumchilik va vinochilik sohasini yanada rivojlantirishga qaratilgan chora tadbirlar to'g'risidagi qarori mamlakatimizda uzumchilik tarmog'ini yangi pog'onaga ko'tarishda muhim dastur hisoblanadi ushbu hujjat asosida birgina samarqand viloyatida olti oltiariq tajribasi bo'yicha 50 ming gektardagi uzumzorlar hosildorligini 200 yuz sentnerga yetkazish qo'shimcha 20 ming gektarda uzum plantatsiyalarini barpo etish intensiv uzumzorlar yaratish belgilangan ma'lumotlarga ko'ra hozirda samarqand viloyatida 48530 gektar uzumzorlar mavjud rejaga asosan joriy yil yakuniga qadar 7850 gektar 2024 yil yakuniga qadar jami 20000 gektar yerda yangi uzumzorlar barpo etiladi shuningdek 196 ta mahalladagi 32366 ta xonadon ixtiyorida bo'lgan 2518 gektar tomorqada tokzorlar yaratiladi samarqand tumanidagi azam azamat agro ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida o'tkazilgan o'quv amali seminari uzumchilikda oltiariq tajribasini keng joriy etish masalalariga bag'ishlandi o'quv amaliy seminarda mamlakatimizda uzumchilikni yanada rivojlantirish yangi intensiv navlarni yaratish tokda uchraydigan kasalliklarning oldini olish hosildorlikni oshirish mahsulotning eksport bopligini ta'minlashda oltiariq tajribasini qo'llash bo'yicha to'planganlarga zarur tavsiya maslahatlar berildi uzumchilik sohasida ham payvandlangan ko'chatlar asosida uzum bog'larini barpo qilish bugungi kunning eng asosiy talabi hisoblanadi hozirgi kunda mana kober bb besh yoki so to'rt yoki reger payvantaklari bor bu har bir payvantak o'zi ma'lum bir tuproqqa mos xususiyatlarga ega biz bugungi kunda o'sha in vitro laboratoriyalardan materiallarni klonlagan holatda genetik bir xil bo'lgan o'simliklarni torflarda yetishtirgan holatda yilning xohlagan paytida bog' barpo qilish uchun yetishtirib bermoqdamiz viloyatdagi mavjud ellik ming gektardagi uzum hosildorligini yangi navlar hisobidan 200 yuz sentnerga yetkazish qo'shimcha yigirma ming gektarda uzum plantatsiyalarini barpo etish shuningdek bulung'ur jomboy qo'shobod urgut tumanlarida oltiariq tajribasi asosida voyish usulida intensiv uzumzorlar yaratish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi xonadonlarda qilingan uzumchilikni tajribasi bilan tanishdik qo'shma shartnoma qilib tog' e, yon bag'rlari lalmi yerlar va foydalanishga kiritiladigan yerlarda dala chetlarida ariq yo'lyoqalarida kollektor bo'ylarida va xalqaro viloyatlarro va tumandagi ichki yo'llar bo'yida jami ikki ming gektar yerni olti ari tajribasi asosida intensiv texnologiyalar asosida joriy qilishni ikki yilda o'zimizni oldimizga maqsad qilib olganmiz tadbir ishtirokchilari azam azamat agro ko'p tarmoqli fermer xo'jaligida uzumchilikni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan batafsil tanishdi o'quv amaliy seminarda fermer dehqon xo'jaliklari tadbirkorlar yerlari ayniqsa quruq dasht maydonlarining uzum ekish uchun qulay nuqtalarini belgilash hamda yer suv sharoitiga qarab navlarni ajratish ko'cha tayyorlash va ekish tartibi sohaga suvni tejovchi texnologiyalarni jalb etish subsidiya ajratish tartiblari haqida ham qimmatli fikr mulohazalar bildirildi